Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar, sizni sog'lig'ingiz qiziqtiradimi? Demak, kanalimizga obuna tugmasini, subscribe, podpiska tugmasini bosishni unutmang. Demak, bugungi videomizda klassik massajni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu ham davolovchi, ham davolantiruvchi massaj hisoblanadi. Birinchi bo'lib bemorimizni ozgincha manual terapiya qilishdan massajimizni boshlaymiz. Qo'llarni yonga tushirib turgan holatda bemorimizni manual terapiya qilib olamiz. Buning uchun ular chuqur nafas olishlari kerak bo'ladi va nafas chiqarganlarida asta sekinlik bilan umurtqalarni bosamiz hamda umurtqa suyaklarini ochib chiqamiz. Mana shunday holatda qilinadi. Faqat umurtqa suyaklari uchun manual terapiya hisoblanadi. Keyin esa ikkinchi bosqichi bodom yog'i bilan klassik massaj qilinadi. Shuning uchun bemorimizga yog' surib olamiz. Yog' surilgan paytda juda ham ko'p miqdorda yog' surilishi xato bo'ladi, albatta, chunki yog'ni ko'p surgan paytda qo'limiz keragidan ortiq sirpanib ketishi natijasida bemorimizga bajarayotgan usullarimiz hech qanday foyda bermaydi, sezilmaydi ham. Juda oddiy usullar sifatida o'tib ketiladi hamda massajning foydasi bo'lishi kamayib ketadi. Shuning uchun albatta mana bu bemorimizga foyda bo'lishi uchun yog'imizni kamroq suramiz. Yog' faqatgina qo'limiz terida sirpanishi uchun, lekin keragidan ortiq sirpanish ham bemorimizga massajni sezmasligi uchun qo'l keladi. Shuning uchun xullas yog'ni kam miqdorda suramiz va bemor badanini qizdirishdan massaj boshlanadi. Bu massajni uy sharoitida takrorlasangiz ham bo'ladi. Misol uchun qish kunlarida bemorimizda o'sha kuraklarida xala deyiladi, xalq tili bilan aytganda kuraklarida shamollashlar yig'ilib qolgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun birinchi bo'lib yog' surgandan so'ng tanani qizdirib olamiz. Tanani barcha qismlarini muskullar, paylar yo'nalishi bo'yicha qizdirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'sha bemorimizda bel og'rig'i, disk churrasi yoki mana bunday qishki o'sha shamollashlar kuzatilishi mumkin. Bel shamollashlari, bo'yin shamollashi. Shuning uchun siz albatta birinchi bo'lib massajda qizdirib olasiz. Keyin esa bemorimizda juda ko'plab savollar bo'ladi. Disk churrasida massaj qilish mumkin emasmi? Klassik massaj qilish mumkin, chunki bunda belimizda qon aylanishi yaxshilanadi hamda o'sha bel sohasida qon aylanishi yaxshilanishi natijasida og'riqlar birmuncha kamayadi. Lekin keragidan ortiq bosib massaj qilinishi bu xato bo'ladi. Shuning uchun bel sohasini yengillik bilan qon aylanishi uchungina massaj qilinishi kerak bo'ladi. Bel sohasini yengil silanadi, yuqori qismlarda esa qattiqroq silanishi mumkin bo'ladi. Keyin esa mana bu ko'rib turgan usullaringizni albatta arralash, randalash deb nomlanadi massajda. Mana shu usullarni o'zingiz qo'llasangiz bo'ladi bemorda. Buni albatta uy sharoitida qilyapsiz, to'g'rimi? Shuning uchun uy sharoitida o'zingiz massaj qilishingiz uchun qo'llanishi mumkin bo'lgan usullarni sizlarga ko'rsatib o'tyapman. Massajdagi oddiy sodda usullar hisoblanadi. Mana bemorimizni barcha bel sohalari, qo'l sohalari yoki yelka sohalarini mana shu usullar bilan massaj qilsa bo'ladi. Massaj pastdan yuqoriga qarab qilinadi, chunki insonda qon yuqoriga qarab oqadi. Mana bunday yig'ib oluvchi usullardan foydalansangiz ham bo'ladi. Albatta, bu usullarni ko'rib olish qiyinroq, lekin o'zingiz ko'rganingizdek videoni sekinlashtirib ko'rish orqali bu usullarni o'rganib olsangiz bo'ladi. Terini ikki qo'l galma-galdan yig'ib
bu usul amalga oshiriladi. Asosan massajimizda asosan ikkita umurtqa cheti massaj qilinadi. Bosh barmoq bilan bosib chiqiladi. Buning sababi mana shu ikki umurtqadan o'tgan, umurtqa chetidan o'tgan nervlarda qon aylanishini yaxshilash. Bu usulning maqsadi. Juda qattiq ham, juda yumshoq ham emas, o'rtacha bosim bilan bosish kerak bo'ladi. Keyin esa xuddi nonga zuvala olganingizdek, zuvala olish usulini ham bajarib o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu usullarni har birini 2-3 minutdan, daqiqadan takrorlashingiz kerak. Men esa videomizni daqiqasi uzoq bo'lmasligi uchun sizlarga juda tezlik bilan ko'rsatib o'tib ketmoqdaman. Bu usuldan keyin esa trapetsiya muskullarini astalik bilan ikki qo'l bilan yoqimli silanadi bo'yinga qadar va shu borada bo'yin ham massaj qilinadi. Keyin esa mana bu ikki kurak sohasini massaj qilamiz. Bu ikki kurak sohasini massaj qilganda shu kurakda yig'ilgan chomonlashlarni chiqarib yuborishimiz yoki ezib barmog'imiz bilan ezib maydalab tarqatishimiz mumkin bo'ladi. Shu yerda og'riqlar bo'layotgan bo'lsa, bu sohalarga ko'proq e'tibor bering va chomonlash yig'ilish nuqtasi pastga qarab qo'ltiq ostidan yoki mana bu kurak bo'ylab bo'lishi mumkin. Keyin esa qoqish usullarimiz bor. Mana bunday asta-sekinlik bilan urib qo'yiladi. Massaj tugatilayotganda va mana bunday usuli ham bor. Chapatlash deb aytiladi. Keyingi usul esa, keyingi bosqich esa bo'ynilarni massaj qilish bosqichi. Bemorimizni asta-sekinlik, yumshoqlik bilan bo'ynilarni massaj qilishimiz mumkin bo'ladi. Bo'yinni massaj qilingan paytda qon bosimlari me'yorga keladi, chunki bo'ynimizdan o'tmayotgan, boshimizga yetib bormayotgan qonlar boshga yetib olishi yaxshi bo'lib, albatta boshimizda qon aylanishi yaxshi bo'lganligi uchun uyqu ham me'yorida bo'ladi. Bo'yin massaj qilinganidan so'ng bemorimizni bosh qismi massaj qilinadi va bosh qismini massaj qilganimizdan so'ng massaj albatta tugatiladi. Aytib o'tganimdek, siz bu usullarni ko'proq, uzoqroq vaqt bajarishingiz natijasida bu massajni 25 daqiqadan 35 daqiqagacha olib borishingiz mumkin bo'ladi. Uy sharoitida mana shunday massaj qilishingiz mumkin. Demak, sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Kommentariyada savollaringiz bo'lsa, uy massaji, uy sharoitidagi massajlar haqida savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda sizga video ko'rinishida javob qaytarishga harakat qilaman. Sizlar bilan Zuhriddin Salohiddinov bo'ldik. Keyingi videolarda ko'rishguncha.